Buyrak transplantasyası, ciğer transplantasyası ve suya kumaga transplantasyası. Lekin transplantasyası ameliyatı ki kursatma var. Ciğere bir günlendir. Kimle donor bulurlar, kimle donorlik umidi 40-45 milyon Uzbekistan fukarası ki taşkil kısa. Çetil fukaralar şu 45 milyon toluk bulup, yanı sütama bulup 100% sütamaz. Kasalik halatı yakarak bakıl. Şunu hesabıga 10 milyon, 15 milyon çetil fukarası da narxda o'ynaydi. Her ayda kelib turishadi, 1-2 ta bemor kelib turishadi, donor. Qarz bo'lgan munosabat bilan, boshqa sabablar bilan, oilaviy munosabat bilan, uy olish munosabati bilan qonun turganda kim qarshi chiqadi? Endi mana murdadan olish ruxsat berilsa bizda, boshqa transplantatsiyalarga ham bizning markazimiz tayyor. Operatsiya amaliyotini bajarish. Murdadan olishi o'rtacha 90% gacha tashkil qilinadi. Ota ona aka uka opa singil amakivacha tog'avacha xolavacha ki 2019-yilda yana qo'shimchalar qo'shildi shu turmush o'rtog'i turmush o'rtog'ini aka ukalari opa singillari ya'ni bir 4-chi avlodgacha ruxsat bor. Ya'ni bir odamni amaksining o'g'li tog'asining o'g'li yo ammasining o'g'li kesimigacha bo'ladi. Chi davlatda shu yaqin bemori o'rtog'i yo kursdoshi, mahalladoshi, armiyadoshi, shular etik komissiya bor, etik komissiyasining xulosasidan keyin o'tsa haqiqatdan isbotlab bersa, qarindoshi yo'q, lekin transplantatsiya amaliyotiga ko'rsatma bor. Bunda etik komissiyasining xulosasiga asosan transplantatsiyaga ruxsat berilsa, shunda xirurglar tomonidan, jarrohlar tomonidan qilinadi. Bizda ham shu etik komissiya tuzildi. Biz o'ylaymizki, shu etik komissiya ishga tushgandan keyin mana shu chegara belgilanadi. Kimlar donor bo'la oladi, kimlar donorlik bo'lmaydi, ularni qaysi tartibda bo'ladi. Bu qonunda ko'proq ko'zda tutilgan yana bir yaxshilik tomoni biz og'riyotgan odamlardan ham olmoqchimiz. Ya'ni insult bo'lgan, infarkt bo'lgan hayotdan ko'z yumilishi yuqori bo'libdi, o'zi yumildi, lekin uni buyragi sog'lom, yo jigari sog'lom. Shularni olish asosan ko'zda tutilgan. Bu ham shu ma'lum bir komissiya asosida sudmed ekspertlar qatnashadi. Unda prokuraturadan qatnashadi. Ularning xulosasigina bo'lgandan keyin olinadi murdadan olish bu transplantatsiya degan. Chet davlatlarda shu murdadan olishi o'rtacha 90% gacha tashkil qilinadi. Bizda hozircha u qonun to'liq ishlamaganligi sababli endi chiqdi, qonun osti hujjat chiqsa, biz ham shunaqa murdadan organlardan olishga foydalanamiz. Mana bizda o'rtacha narxi oladigan bo'lsak, 40-45 millionni O'zbekiston fuqarosiga tashkil qilsa, ularni ham 80% 90% davlat imtiyozi asosida operatsiya bo'ladi. Chetil fuqarolar shu 45 millionni to'liq to'lab, yana sutama bo'lib 100% sutamas haqida. O'rtacha hisobda chetil fuqarolariga 80-75 millionga aylansa, kasallik holatiga qarab bir xil nima uchun narx o'ynaydi? Bir bemorda yoshi 60 yosh, bir bemorda 23 yosh. 60 yoshi bilasiz, yuragida bezovtalik bo'ladi, unga koronografiya qilish kerak. Unga qo'shimcha tekshiruvlar qilinadi. Bu bilan baho oshib boraveradi. Yosh bolada koronografiya qilinmaydi, yuragi yaxshi, bir xil tekshiruvlar cheklanadi, to'xtab qoladi. Shuni hisobiga 10 million 15 million chet el fuqarosida narxlar o'ynaydi. Hozirgi kunda O'zbekistonda buyrak transplantatsiyasi, jigar transplantatsiyasi va suyak ko'magi transplantatsiyasi. Endi mana murdadan olish ruxsat berilsa bizda, o'shanda bizning markazimiz tayyor yurak perisertikasiga ham transplantatsiyasiga, oshqozon osti beziga ham, boshqa transplantatsiyalarga ham bizning markazimiz tayyor operatsiya amaliyotini bajarishga. Donor bo'laylik deb kelishadi. Lekin aksariyatiga to'g'ri tushuntiramiz. To'g'ri tushuncha olib boramiz. Demoqchiman, shu ko'pchilik haqiqatan qarz bo'lgan munosabat bilan, boshqa sabablar bilan, oilaviy munosabat bilan, uy olish munosabati bilan. Lekin qonunimizda faqat qarindoshlik bo'lgani uchun birinchidan biz aralashmaymiz, ikkinchidan bizda bemorlarimiz yo'q ularni ko'rsatsin. Men demoqchimanki, ularga ham tushuntiramiz. Qorningiz och bo'lib tursa-yu, magazindan o'g'irlik qilib non o'g'irlamaysiz-da. O'g'irlasangiz qamalasiz. Bizga ham ming takliflar bo'lsin, lekin qonun turganda kim qarshi chiqadi? Qonunda bor, qilinmash kerakmi, qilinmaydi, qilsa qamaladi. Har oyda kelib turishadi, 1-2 ta bemor kelib turishadi donor sifatida.